Avtomobillar haqida shoshilinch yangilik e'lon qilindi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti joriy yilning 9-fevral kuni fuqarolarning va tadbirkorlik subyektlarining huquqlari kafolatlari yanada kuchaytirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Endilikda avtotransport vositalari elektron savdo platformasi vositasida elektron onlayn auksion orqali ijaraga berilganda ijaraga berish shartnomalarini notarial tartibda tasdiqlash talab etilmaydi. Bunda elektron onlayn auksion natijalariga ko'ra rasmiylashtirilgan bayonnoma ijara shartnomasi kuchiga ega bo'ladi.